Assalomu alaykum obunachilarimiz. Mana bugun shogirdimning ish kuniga o'tkazib ko'rsatib pullarni tanishtiraman, eslab qol. Keyin so'raganimda pullarni qotirib aytib bergan. Davinchi, Leonardo Davinchi, pulimizda so'zada bor, o'zimda ham hozir. Bugun biz Perdaransat, noyabr oyida bilan uzoq qolasiz. Hozir ichida qolmagan bu sortimiz. Mana Perdaransat. Mana yaxshilab tanishib ol bugun. Bu Forsi degan o'xshaydi, bu boshqa gul. Chiroyli ekan. Ha. Tikoni bo'lmaydi, pashti deyarli tikoni bo'lmaydi. Forsiydi tikoni ko'p bo'ladi. Shuni ajratsa bo'ladi buni. Rangi bir xil bo'lishi mumkin. Tikonni ajratasan buni. Shogird yaxshi esingda bo'lsa. Mana bu oqimizni iceberg. Bundan sodada bor, o'zimizda ham hozirgi kunda ham bor. Chelakda ekib qo'yganmiz, garshokda. Mana bu sortimiz, mana bundan bor. Hop, bu kosmos degan sortimiz bu ham qor yoqqan to'xtamay gullaveradi. Mana bunimiz Sezar. Rangi boshqacha bo'libdi. Sal o'zi yura bo'ladi, faqat bu sarg'ishroq bo'lib qolibdi. Havoga bog'liqda bu gullar sal o'zgaradi, ranglari chiroyli bo'lib. Mana bu Golden Celebration mana bunisi. Zo'r ekan, uni kallasi katta bo'ladi. Ha, killab ko'ring shogird. Uzma faqat. Hop. Dahshat ekan. Mana bu sortimizni Vichy Pletici Augustin 100 degan sortimiz. Mana qarang, bu ham chiroyli gullaydi. Ko'ring. Kadrga adashimiz azgina. Mana bu yerda hop mana bunimizni mana yangi sort bu ham. Bu ham juda zo'r ekan. Shogird sen uzmaymiz, biz uzsa bo'ladi faqat. Hammalar. Mana bundan ham bor sodada. Atir gulga ham o'xshamas ekan. Ha, allambalo. Tamam, qizimizdan ham bor. Angliskiy roza, bu ham rossiy roza, mana killab ko'r. Yarim killab ko'r. Ammo rossiyda so'ragan. Ha, mana bu kustarning New Fury degan sort Nikolan bor, xuddi shunga o'xshaydi. Uni qavat kamroq bo'ladi. Bu kallasi katta, yirik, to'q bo'ladi kallasi. Uniki qavat kam bo'ladi. Bu guli bir xil, lekin qavat kamroq bo'ladi uni. Guli lipstoki sanalganda soni kam bo'ladi. Shunga ahamiyat berasan. Ko'pchilik obunachilar aytadi, sorti bizda chiqmadi. Oq deb berdi, sariq chiqdi, sariq deb chiqdi, qizil chiqdi desa, mana bunaqa narsa bo'ladi. Bu tabiiy bo'lib qoladi. Mana bitta sort ulanganda mana qarang. Bunday olsiz, mana orasi bitta ikkita sort chiqib qoladi, orasi adashtirib. Bu endi bu payvonchilar xatosi bo'ladi. Bu misol uchun buni yonida bunaqa sort yo'q. Bitta ikkita ko'z adashib tushib qolgan joyi bo'ladi. O'shaning ko'z mana shu anaqada shikoyat bo'ladi bizga ko'pincha. Bularni hidi bo'ladimi? Kamroq bor. Hozir kunsillik uchun bilmayotgan bo'lsa kerak. Ha. Mana bu adashmasam anaqa edi buni oti. Titanic edi. Kema nomi edi bugun. Bu. Mana bu Fruit degan oqimiz. Hop, mana bu hozir boshqa ko'p ekan bu. esdan chiqdi. Hidi zo'r ekan. Mana qarang, hidi zo'r ekan uni. Rangi ham ajoyib ekan. Qo'llarni istat. Mana bu ham Shanti. Shantilam, Shanti shunaqa edi. Hop, mana bunisi Pletici Rose mana bu. Atroqsa bo'ladi bunda. Atroqsa bo'ladimi? Mana shuning mana ko'z buni ora joyida bitta ikkita nima tushib qoladi orasidan. Bitta yo'q boshqa bo'ladi. Yo'q, Allohning qudrati bilan o'zidan otalik, onalik chatishtirib, batishlik qilib sortlar yaratiladi. O'zi biz olimi tomonidan Alloh bergan. O'shandan bitta ko'z o'zini tushib qolgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, otasi, onasi genida bo'lishi mumkin bu sort. Chunki bitta novda hech kim olib kelib ulab qo'ya olmaydi bu yerga. Bayvonchi ham o'zi olib kelmaydi bitta novdan. Misol uchun 10-20 novda bo'lsa o'qib, o'shaning ko'p joyda sort boshqa narsa chiqdi degan sort mana mashdan bo'lib chiqadi. Ustidan bitta ikkita o'qib qolish mumkin. Ha, lekin ba'zi paytda hammasi shunaqa bo'lib qoladi. Ha, yo'q. Lekin bizda bitta ikkita bo'ladi. Mana. Red Pion, Chiroyli ekan. Pletici Rose. Mana. Piano bitni, killab qo'y. Hidi zo'r buni ham. Yaxshi ekan bunda. Gullar ham ajoyib. Ha, bu Minerva, siyoh rang, hidli gul. Sodada bor o'zimizda ham. Buni ham hidi zo'r edi. Ha, hidi zo'r buni ham. Alkirada ko'rdim adashmasam mana shu. Kecha ko'zdan arkada ko'rsin. Mana qizillar qaraydi, chiroyli, qora qizil. Black bakara. Yo'q, black bakara bo'lishi kerak. Endi hamma sortdan esdan chiqib qoladi baribir, biz ham bandamiz. Kesak yana eski tushiradi. Mana gullardan ko'rib. Cho'g'ini bir-biridan o'tadigan ko'zlar bilan
Sen hammasini xotin aytganman, bir kunda eslab qola olmaysan sortlarni hammasini. To'g'ri. Kamroq aytmoqdan sekin-sekin yodlab qolish uchun sortlarni. Nega tumanni sirtlab qo'yishdi? Yana mana qarang. Bu o'ziga yarasha chiroyli bo'ladi. Go'zallardan bittasi bo'ladi. Mana buni qarang, mana makinasi ketadi. Voy, mana galansiy sort. Qani ketishsa. Ha, telefondan. Ha. Rostdan zo'r ekan hidlagan mana. Juda go'zal. Mashinadan ko'paytirish kerak ekanda. Bor, mana yetarli sort bor. Bu xudo xohlasa noyabr suvga chiqadimi? Ha. Hayvon qilingan, to'g'rimi? Ha, bu payvand qilib qo'yilgan. Hozir navbatdagi ikki jarayondan ko'rsatamiz. Sekinasi uni qo'yamiz xudo xohlasa. Hozir o'tgan jarayondan ko'rsatamiz. Bu saruv bo'lib turib keyin oqarib ketar ekan. Ha. Shunaqa. Saruvda yo'llari gul yetilgandan keyin oqarib qoladi. Ha. Hamdan so'tadigan bo'lib esdan chiqadi. Sen badnamizda esdan chiqarib qo'yamiz. Eslasam aytaman. Yozib olish kerak ekanda o'zi. Ha, hammasi yozib bo'lish kerak ekan. Burası cücür Allah bo'ladi. Buni atrofida deb o'ylamadim boshida ekan. Navbatdagi o'xshaydi. Ha, navbatdagi o'xshab gullar ekanda. Ichilab gullar ekan. Biz shtampdan oqini ulaganmiz mana shuni iceberg deymiz. Lekin mana shu mana bu uladik shtamp chiroyli narsa ekan. Xudo xolisa ularni aylansa 3 kun yursaga hammasi tugatgan oyimiz obunachilarimizga sabab katta narsa taxminan necha yuzta sort bu yerda 200 xildan oshiq sort bor. 200 xildan sort bor. Shu spot bilan mana bitta arada, mana bitta, ikkita, 3 xil sort bor. Qo'l xilliklar bor orada. Mana bitta, ikkita, pastiga 3 xil sort bor ekan bitta arada. Ham katta uzun ular 4 tadan bo'lsa kerak. Ha, 4 ta 5 talik ham. Juda zo'r. O tepada paykali ko'rasizlar zo'rligini. Mana paykali zo'r mana. Shu tepada ham turibdi. 2 kilometr nariyoqdagi paykali qarang, chiroyli o'tirishini. Demak, qo'ygan ko'rdim. Ha. Ular hamcha bulardan oldinroq ekilgan bo'lsa kerak. Yo'q, yoshi bir xil hammasini. Uzoqda bo'lganligicha juda chiroyli ko'ryapti ko'zimizga. Manzara bo'ladi. Zo'r. Juda chiroyli bo'ladi. Mana hammasi juda go'zal gullarimiz. Kerak bo'lsa bu sortlardan hozir sodada ham bor, 30-40%. Qolganlari kuzga ham bo'ladi, yo'q sortlarimiz. Kimga qiziq bo'lsa, screenshot qilib Telegramdan tashlab bersa, biz o'sha yerdan qaysi paytda bor yo'qligini aytib beramiz hammasini. Ha. Juda zo'r. Ko'z quvniydi bu joy kelganda. Ko'z quvnab juda chiroyli bo'lib, go'zallik bo'lib turaveradi hammasi. Lekin baribir usti bo'larligi shu bilan uzun. Shu yoqayotgan gulingiz adashmasam razari yuntirsin 10 talik gulda otganingiz. Bu ishi bundan sodada bor. Topdimmi-ku bir sot. Mana o'sha aniq etgan sortimni ko'tarib kelyapti shogird ham. Mana. Razari yuntirsin bu. Shidini killab qo'y, shogird. Ko'proq bo'ladi ekan, Ha, tikoni ko'p, lekin gullash tempi zo'r bo'ladi. Zo'r. Ha. 4 ta guli bor. Chiroyli. Qaysi gul yoqqanini sразу bildim. Mana gullar. Paykal bitta. Bir-biridan go'zal. Shogird mana endi xudo xolisi bu yog'iga bergan bo'lgan vazifalarni, gullarni, sortini
o'zing uchun rasmga olganda Xudo xolisa zo'r kiramiz. otini yozib kelasan menga ko'ramiz, qanchalik o'zimiz ishlayotganini ko'rsatib bilamiz. Shogirdlikka arziydimi yo'qmi, bo'lmasa boshini salab qo'yamiz, yaxshilab turib bo'ldi. Xudo xolisa asaka olamiz, sekin tashlab. Hammasini yozib olib, iloji bo'lsa qog'ozga chiqarib turib yodlashga oson. Shunaqa kelsa, xudo xolisa ko'ramiz. Obuna bo'lib kuzatishni davom etinglar. Bundan ham chiroyli kontentlarni chiqaramiz, xudo xolisa kunlar to'g'risida. Xudo xolisa obunachilarimiz senga baho beradi, mana emas. Bu san bahona obunachilarimizga gul to'g'risida ma'lumotlar, qiziqarli dehqonchilik sir asrorlarni o'rgatib boramiz. Xudo xolisa menga qo'shilsa, sizlar ham obuna bo'lib tursanglar, menga qo'shilsa o'rganib borasizlar. Har kuni videolarni har kuni joylashga harakat qilamiz, xudo xolisa. Lekin manzaraga gap yo'q, rahmat sizga ham. O'rgatib berish uchun. Kuzatib turinglar, azimat ekanmi? Xudo xolisa zo'r video chiqaramiz birga. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar, obuna bo'lib qolinglar.